Assalomu alaykum. Xabar 24 kanali o'z ishini boshladi. Kanalimizda birinchi bo'lsangiz, podpisatsiya va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Bugun dasturimizda Rossiya armiyasining 300 kunlik harbiy yo'qotishlari e'lon qilindi. Nodirbek Abdusattorov Rapid yo'nalishida chempionga aylandi. Nega bizni yolg'onchiga chiqarasizlar? Parlamentda UzAuto Motors ustidan janjal chiqdi. Zelenskiy Baxmutga bordi. Biz har qanday radikallashuvga qarshimiz. Prezident Putin Lukashenkoni Ukraina bilan urushga kirishga ko'ndira olmadi. Yevropa ittifoqiga a'zo barcha davlatlar Ukrainani qayta tiklash uchun mablag' ajratishga rozi. Endi esa shu va boshqa xabarlar tafsiloti bilan batafsil Xabar 24 kanalda kuzatib borishingiz mumkin. Do'stlar, Rossiyada turib O'zbekistondagi yaqinlaringizning plastik kartalari va telefon raqamlariga Wi-Fi to'lovlari hamda kommunal to'lovlarni amalga oshirish uchun maxsus ilova. Halol Pay ilovasi. Play Market'tan yuklab oling. Ilova salkasi Abissaniyada. Nodirbek Abdusattorov Rapid yo'nalishida chempionga aylandi. Nodirbek Abdusattorov Ozarbayjonning Baku shahrida bo'lib o'tayotgan Vugar Kashimov xalqaro turnirining Rapid yo'nalishida chempionga aylandi. Eslatib o'tamiz, iste'dodli shaxmatchimiz qatnashayotgan xalqaro musobaqa 24 dekabrga qadar davom etadi. Nega bizni yolg'onchiga chiqarasizlar? Parlamentda UzAuto Motors ustidan janjal chiqdi. O'zbekiston parlamenti siz o'ylaganchalik binaga ketadigan yoki pashaqor bo'tiradigan joy emas. U yerda ham goh-gohida tortishuvlar, munozaralar bo'lib turadi. Faqat tortishuvlarning qahramonlari ko'pincha takrorlanadi. U yo Qodirov, yo Qushirbayev, yo G'aniyev. 19 dekabr kuni Oliy Majlis Qonunchilik palatasi yig'ilishida O'zlidep deputati Doniyor G'aniyev va Iqtisodiy taraqqiyot va kambag'allikni qisqartirish vazirining birinchi o'rinbosari Ilhom Norqulov o'rtasida tortishuv yuzaga keldi. Yig'ilish doirasida 2023 yil uchun davlat byudjeti to'g'risidagi qonun loyihasi bilan bo'lishgan O'zbekiston Respublikasi Moliya vaziri Timur Ishmetovning ayrim fikrlariga deputat G'aniyev qo'shimcha izoh so'ragan. Ma'ruzangizda aytilishicha, hujjatlardan birida xorijiy mamlakatlarga eksport qilinayotgan avtomobil sanoati korxonalarining transport xarajatlariga sarflanishini aytib o'tgansiz. Lekin sizga berilgan tushuntirish xatida ko'rsatilishi mumkinki, bu transport xarajati emas, utilizatsiya xarajatlariga ekan. Ya'ni avtomobil eksport qilingan mamlakatlardagi tariflar bo'yicha hisoblangan utilizatsiya yig'ilmalarini qoplab berish uchun qo'shimcha 225 milliard so'm ajratilishi ilgari surilyapti. Deya Ishmetovning fikriga shubha bildirgan deputat. Shuningdek, u moliya vaziridan og'zidagisi qog'ozdagisiga to'g'ri kelmayotgan gaplar bo'yicha tushuntirish berishini so'radi. Mamlakat moliya vaziri esa bizga transport xarajatlarini qoplash uchun deb tushuntirib berishgandi. Bu savolga UzAuto sanoat vakillari javob berish kerak deya javob berib, vazifasini o'z zimmasidan soqit qildi. Biz har qanday radikallashuvga qarshimiz. Prezident. Prezident murojaatnomasida global muammoga aylanayotgan masalaga to'xtalib o'tdi. Butun dunyoda kuchayib borayotgan radikalizm, ekstremizm, terrorizm, odam savdosi, giyohvandlik kabi xatarlar afsuski bizni ham chetlab o'tmayapti. Lekin takror aytaman, musulmon ummatiga saboq bergan Imom Buxoriy, Imom Termiziy, Imom Maturidiy kabi buyuk ulamolar yetishib chiqqan bizning diyorimizda bu borada adashganlar, radikalizm va ekstremizm g'oyalariga berilganlar bo'lishi mumkinmi? Biz jamiyatimizda har qanday radikallashuvga yoshlarimiz ongini buzg'unchi yot g'oyalar bilan zaharlashga, dindan siyosiy maqsadlarda foydalanishga, ma'rifat o'rnini jaholat egallashiga yo'l qo'ymaymiz, dedi Shavkat Mirziyoyev. Rossiya armiyasining 300 kunlik harbiy yo'qotishlari e'lon qilindi. 20 dekabr kuni 24 fevraldan 19 dekabrgacha Ukrainadagi urush davomida Rossiya armiyasining umumiy jangovar yo'qotishlari e'lon qilindi. Bu haqda Ukraina qurolli kuchlari bosh shtabi ma'lumot berdi. Ukraina qurolli kuchlari ma'lumotlariga ko'ra, Rossiya qo'shinlarining taxminiy yo'qotishlari askarlar taxminan 99230 nafar, tanklar 2995 dona, zirhli jangovar mashinalar 5974 birlik, artilleriya tizimlari 1960 birlik, raketa tizimi 411 birlik, havo mudofaasi tizimlari 212 birlik, samolyotlar 281 birlik, vertolyotlar 266 birlik, operatsion taktik darajadagi uchuvchisiz havo vositasi 1681 birlik, qanotli raketalar 653 birlik, kemalar, qayiqlar 16 birlik, avtomobil uskunalari va yuk mashinalari 4599 dona, maxsus jihozlar 177 birlik. Zelenskiy Baxmutga bordi. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy 20 dekabr kuni Donetsk viloyatida xizmat safarida bo'lib, u yerda Baxmut shahrini himoya qilayotgan ukrainalik harbiylar bilan uchrashdi. Davlat rahbari shaxsiy tarkibi shahar chekkasida dushmanga qarshi kurashayotgan mexanizatsiyalashgan brigadalardan birining oldingi pozitsiyalarida bo'ldi. Prezident qo'mondonning tezkor vaziyat, moddiy texnik ta'minoti va kelgusidagi chora-tadbirlar bo'yicha takliflarini tingladi. Vladimir Zelenskiy jangovar harakatlar hududida ukrainalik askarlarga dushman hujumlarini
qaytarishda ko'rsatgan jasorati, matonati va kuchi uchun minnatdorlik bildirgan. Baxmut hozirda harbiy harakatlar kursining asosiy yo'nalishi hisoblanadi. 10-dekabr kuni Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy Baxmutga Ukraina qurolli kuchlari uchun og'ir vaziyatni tan oldi. Davlat rahbari va barcha yig'ilganlar jang maydonida qurbon bo'lgan qahramonlar xotirasini 1 daqiqalik sukut bilan yodga oldilar. Putin Lukashenkoni Ukraina bilan urushga kirishga ko'ndira olmadi. Rossiya prezidenti Vladimir Putin Belarus rahbari Aleksandr Lukashenkoni Ukraina bilan urush boshlashga ishontira olmagan ko'rinadi, deb yozmoqda Amerika urushni o'rganish instituti. Urushni o'rganish instituti ekspertlari hali ham Belarus Ukrainaga qarshi Rossiya urushida ishtirok etish ehtimoldan yiroq emas deb hisoblamoqda. Avvalroq Rossiya Federatsiyasi prezidenti matbuot kotibi Dmitriy Peskov Putin Lukashenko bilan Belarusning urushda ishtirok etishini muhokama qilmoqchi ekanligini inkor qilgan edi. Kreml bunday ayblovlarni asossiz deb hisobladi. Yevropa ittifoqiga a'zo barcha davlatlar Ukrainani qayta tiklash uchun mablag' ajratishga rozi. Italiya Yevropa ittifoqining barcha mamlakatlari Ukrainani qayta tiklashga sarmoya kiritishga tayyorligini ma'lum qildi. Italiya tashqi ishlar vaziri Antonio Tajani Yevropa ittifoqining barcha davlatlari Ukrainani tiklashga sarmoya kiritishga tayyorligini aytdi. Yevropa ittifoqining barcha davlatlari Ukrainani urushdan keyin qayta tiklashga fondiga sarmoya kiritishga tayyor, dedi Italiya tashqi ishlar vaziri Antonio Tajani. Avvalroq Italiya bosh vaziri Giorgia Meloni Rim cheklangan imkoniyatlarga qaramay Kiyevga yordam berishini aytgan edi. Uning so'zlariga ko'ra, Rim dekabr oyining oxirigacha qurol-yarog yetkazib berishni yakunlashi kerak. Bugundan yerda magnit bo'ronlari boshlanadi. Astronomlar quyoshdagi portlashlar oqibatida yaqin kunlarda sodir bo'ladigan magnit bo'ronlaridan ogohlantirishdi. Quyosh astronomiyasi laboratoriyasi prognozlariga ko'ra, quyoshdagi birinchi portlash 21 dekabr kuni yuz beradi. Erta tongdan bir necha soatgacha cho'ziluvchi magnit bo'ronlari boshlanadi. Magnit bo'ronlarining kattarog'i 25 dekabrdan boshlab 28 dekabrgacha davom etadi. U G1 toifasiga kiritilgan. Magnitosferadagi beqarorlik 29-31 dekabr kunlari qolaversa, yangi yilning 3 yanvarida kuzatilishi kutilmoqda. Shifokorlar magnit bo'ronlariga nisbatan organizmi sezuvchi odamlarga bu kunlarda jismoniy zo'riqishlardan tiyilishi, uyqu rejimini buzmaslik, toza havoda ko'proq bo'lish, yetarli miqdorda suv ichib, meva va sabzavotlar iste'mol qilishni tavsiya qilishmoqda. Japarov Qatarga shaxsiy samolyotda borgani uchun tanqid qilindi. Qirg'iziston prezidenti Sadir Japarov Qatar mezbonligidagi jahon chempionatiga shaxsiy samolyotida uchib borgani uchun tanqid qilindi. Prezident matbuot kotibi Erbol Sultonboyev tanqidlarga javob berdi. Bu haqda 24kg axborot agentligi yozmoqda. Sadir Japarov Qatarga jahon chempionati final o'yiniga borish uchun shaxsiy samolyotidan foydalangan. Biroq prezident matbuot xizmati Japarovning Qatarga tashrifini xizmat safari deya talqin qilgan. Xabarga ko'ra, Bishkekdan Dohaga va yana ortga parvoz xarajatlari 50-60 ming dollarni tashkil qiladi. Ta'kidlanishicha, prezident matbuot xizmati Sadir Japarovni Dohaga amaliy tashrif bilan jo'nab ketgani haqida xabar tarqatgan. Lekin Qatar matbuoti Japarovni jahon chempionatiga kelgani va Argentina Fransiya final o'yinini tomosha qilgani haqida yozdi.